Ko'pchilik yoshlarimiz universitetni bitirgandan keyin o'zlarining yo'llarini topolmay qolishadi. Yoshligida eng katta maqsadlardan biri oliy ta'lim muassasasiga kirish. Kira olishdi. Undan keyin ko'pchilik yo'lini yo'qotib qo'yadi. Shu jihatda birinchi navbatda tavsiyam bor. Barcha farzandlarimizga, barcha yoshlarimizga o'zini hayotda missiyasini nima maqsadda kelganini topib olish kerak. Alloh bizga umr beryapti ekan, 60 yil, 70 yil, 80 yil. Shuni chiroyli yashab, arzirli tarzda ertaga borganimizda yorug' yuz bilan men hayotdagi o'zimni oldimga qo'ygan oliy maqsadlarimga erisha oldim. Yuzim yorug' degan darajada bajara olishimiz kerak. Bu o'zini missiyasini, o'zini oliy maqsadini qanday qilib topadi? Ko'p holatlarda men o'zimdan xursand bo'lganim, yosh holatimda 20 yosh edim, 21 yosh edimmi, ta'limga qiziqishim, o'qitish bu yuragimda jiz etgan soha ekanligini topolganman va siz mendan so'rasangiz, oliy maqsading nima? 50 yildan keyin nima qilayotgan bo'lasan? 60 yildan keyin nima qilayotgan bo'lasan? Deb so'rasangiz, men o'qitayotgan bo'laman deyman, shak shubhasiz. Men o'quvchilar bilan birgalikda o'sayotgan, unayotgan va ilm tarqatayotgan bo'laman deb javob beraman. O'zimni maqsadim necha yoshga kirsam ham shu maqsad sari olg'a qadam bosaveraman. Bu lekin menda aynan tajriba orttirish maqsadida talabalik davrimda amaliyotga borish bilan topganman. Yoshlarga ham o'zini maqsadini, oliy maqsadini, hayotdagi missiyasini topish uchun o'zini bir qator qiziqtirgan sohalarida ishlab ko'rishini, amaliyot tajriba orttirishini so'ragan bo'lardi. Hayotda aslida oddiy kasb yo'q. Quruvchilik kim uchundir oddiy qurib, uy qurib, xonadon sotib, shuni orqasidan pul qilish. Kimlar uchundir? Misol sifatida aytadigan bo'lsam, O'zbekistondagi eng taniqli quruvchilarimizdan Murod Nazarov. Missiyasi qanaqa? Biz baxt ulashamiz deydi. Biz uy sotamiz demaydi. Biz xonadon sotib pul qilamiz demaydi. Biz baxt ulashamiz deydi. Qarang, hayotda qanaqa missiyaga aylantira oldi qurilishni. Kimdir yegulik ishlab chiqaradi. Ularning hayotdagi maqsadi men sifatli mahsulot ishlab chiqarib, shuni tanovul qilganda haqqimga duo qilib qo'yishsa, mana shu mening ularning kayfiyatidagi qoniqish hissi, xursandlik hissi mana mening hayotimdagi missiyam. Men shunchaki yegulik chiqarmayman. Men mana shundan rohat olaman. Yoshlarimizga ham aynan qaysi sohada bir o'tirib o'ylashlari kerakda, men nima sohaga qiziqayapman? Nima sohada maza qilib ishlayapman? Oshpazlik, tikuvchilik, IT sohasi, o'qituvchilik, tadbirkorlik, qaysi soha bo'lishidan qat'iy nazar, qaysi sohada o'zimni topolyapman? Uning uchun albatta amaliyot o'tish kerak. Oylik so'ramasin. O'sha sohani ko'rsin, o'rgansin, bilsin, yuragi jiz etayaptimi yo'qmi? Osmondagi bolalar. Osmondagi bolalar.